Obunachilar, bugun sizlar bilan men va Temurbek. Bugun biz Temur ikkalamiz baza qurganmiz. Temur sel. Temur bazaga kirchaki, bizani bazamiz eshigili emas. Ha, divan yo'q. Divan yo'qda, divan yetishmayapti bolalar. Bu yer esa bazamizni yuqori tepasi. Sizlar kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Bugun biza nima qilamiz, Timur? Buni shu yashab turadi. Shu yerda yashaymiz, короче. Mimikerni uchinchi qismi ham chiqadi. Sizlar like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Xo'sh, Timur, taxta chopaylik, taxta olaylik. Ne bilib Yo'q, qo'ch. Ya hali ko'zdan Ikki, uch yarimta jonim bor. Taxta chop. Shuning uchun Timurga aytdim, Mimiker modini qo'shaylik dedim, Timur Mana qo'shmadi. o'yinni sindirib tashlaydi shu yerni. Bazamizni buzib tashladi. Yana so'raman. Bazamiz yana divan yetishmayapti. Ikkita jun bu. Ikkita jun qo'yganman. Bitta sog'lisi. Yo'q, e? Okey, mayli. Nima qilamiz, Timur? Ha, nima qilamiz, aytchi? Bizga ayt. Nima qilamiz? Urmay, o'zi ikkitagina jonim bor. Yerga qo'yamiz, qilich, bolta qilish kerak edi. Bolta, bolta. To'xtalar, bor edi. Eh, bila. Shuncha narsamiz bor, e. Cho'p qilish kerak, cho'pda qanday to'p? Yana ovqat kerak yana. Ko'nga kirish uchun qorning Bolta ham qarmoq tamom bo'ladi. Bolta yasamayapti. Ey, ne? Bolta qani bolta? Hamma. Bolta sevaman. Uf. Voy, mana narojayam qilib oldim, Timur. Tamam, bolta yasayman. Bolta bor-ku sandiqda, mana ikkita bolta. Bor. Aytmaysan-chi. Jarangsan. Ben ketdim daraxt chopish. Mana jonim kam, ovqat qidirish kerak, bilaman. Hali Men borib ovqat olib kelay. Timur, menga qilich olib berib yubor. Qilich ber. Yo'q. Ovqat olib kelay, qorin ochdi. Men daraxt chopib kelay. Sen daraxt chopib ket, tez kuchayib olishim kerak. Voy, блядь! Kechir. Boltasini ketdi. Bitta chopuvdim sen. Bitta bolta bilan. Quvvat kamiga. Quvvat kam edi, sen mimiker bilan bolta bilan urilding. Oh, блядь! Bir yarimta jon. Yo'q, bolta yo'q. O mana. Sen daraxt, anon daraxt chopib yog'och. Men ovqat olib kelaman deb Mana pishiraman. bolta ololmayapti. Tovuq yomon emas. Mana Cho'chqa bor ekan, olib kelaveraymi? Hammamni boltani qanday olaman? Yomon emas. Baza qani, men bazadan uzoqlashib ketdim. Hech baloyimiz yo'q. Men uzoqlashib ketdim. Ey, sen. Ha, bo'ldi, topib oldim. Sal qoldi adashib qolishimga. Ba'zi qorin o'jazabdi. Jonim yarimta, ursang bitta ursang o'laman o'zi. Yog'och olib kelaymi? Hozir. Sinib ketdi bolta qanday? Endi o'zim bolta qilaman ikkita. Ketdi. Nima Sen yog'och tutishing kerak. Ha, bolta olar. Yog'ochni yog'och qilib turardim deyman. To'xtab tur, yog'och pishib olsin, ko'mir qilaman. Mana bor ikkita. Bor, yog'och olib kel. Bor. Temir yog'och olib kelishga ketdi, biz esa boqib o'tiribmiz. O, qo'y! Yaxshi, bitta yotoq, кровать tayyor bizda. Meni Timur esa yasaganim yo'q hali beri. Timur hali uxlamaydi, shunday. Men uxlamasam sen ham uxlamaysan. Yo'q, ha, qo'shma. Mayli, bitta jun olamiz, yog'och qani? Iya, Ha, yog'ochni. uygacha jang qilib turamiz. Yog'ochni Respawn qo'yib jang qilamiz. Uchta kerak. Bu mani кровать yasaldi, birinchi кровать menga bor. Mana mening кровать im. Men o'lsam, meni shaqqa paydo bo'laman. Respawn qo'yildi. Yog'ochlar esa pishildi, pishirildi demoqchi edim. Ovqatlar, ovqatlar. Bilmayman. Ovqatlarni hozir mol cho'chqa go'shtini solamiz. Timur! Sandiqqa ovqatlar solib qo'ydim, pishirasan, haymi? Yo, o'zim pishiraveraman. O'zim pishir. Man uxlayapman-da. Nima edi? Manam balki. Chiroq. Chiroq yasaymiz. To'rtta, Yasa, sakkizta chiroq yetadi. Bitta. Nima bir baqib qo'ysamchi? Ananing ichiga ham qo'y. Baqib. Bo'ldi. Bittani. Bittagina qoldi. Bitta. Bittasini aytaymi? Ha, mama qo'yamiz. O'rtasiga qo'y. Ye, bile. Respawn. Voy, ya basa tushib ketdi. Ha, Eng basa. asosiysi qornim to'q. Ay, Ovqatlar. Cho'chqa go'shti steykni pishirib olamiz. Kulib qolmay. Короче, bazamizni qavatini ko'tarishimiz kerak. Bazamiz kichkina bo'lib qo'ying. To'rda. Sen nima qilyapsan? Daraxt cho'kib. Ovqat yebmi? Ovqat beraymi? Ovqatim bo'ldi, qornim to'q. Nima yeding? Tovuq go'shti. G'ommi? Ha? O'zing bilan ol o'zing tovuq go'sht. Nima bilyapti? Sandiqqa hamma ovqatlarni qo'yay. Kimni qorni och qolsa yeyveradi. Tushunaymi? Bir to'q. To'xtanglar, videoni to'xtatib qo'yaman. Xo'sh, bizda kechqurun tushdi, biza nima qilamiz? Katta bor. Nima qilsam bo'ladi? 64 ta. Ё-моё! Kattalashtiraylik, 64 dona bo'lmaydi. Keyin erta bo'lsin. Video yo'q. Yoqqanman, yoqqanman. Nima qilsa bo'ladi? Ye, yomg'ir yog'yapti. Sani aytgancha bitta jun olib keldim. O'zingni bilan yasashing uchun. Tepadan tushasan, jarang. Tepadan tushasan. Mana past bor, mana nari shu yoqmay qolsin. Jar. Ikkita player plane, ikkita player biz ham qilamiz. Videoni qisqa qilib qo'yaman, videoni o'chirib qo'yaman. Давай, bolalar. Biza ishga kirishamiz. Timur, давай, daraxt olib kel, man anavini Va, mana shuncha Nima yog'och. Oh my God! Ё-моё! Uyimiz olginasi turgan ekan bu ham. Yuuu, nasib ayladi. Hali hech qurun. Yo, qoch! Hali kechqurunmiz, ana creeper kelyapti. Inangni ko'rsatadi, dala chiqma creeper! Putin qilsin. Voy, блядь! Voy, блядь, nima mana bu? Nima mana bu? Xonadinni. Bля! Yuragim yordi. Uchib keldi. Ё-моё! Ay, блядь, nima edi? Voy, yuragim yordi. Voy, блядь! Yuragim yordi. Buni endi chiqadi. Creeper bor kattalar, chiqmasa kerak. To'xta, ana tepaga qara. Tepaga qara. Hali men o'zim bilan olmani olib qoldim. Olti olma qilish kerak o'sha. Ha, брат. Hali creeper, hali creeper bizani ko'ryapti. Ha, bazaring. Qochay, kallang nol, bizani ko'ryapti. Unayni zani. Ay, voy, блядь, bitta zombi, bitta creeper. Tushib ketdi, inayni ko'rsatdi. Timur bitta uraymi, mayli, urmayman. Ya zombichalar, qaranglar. Bo'pti, bolalar, videoni shu payt ana shu yerda tugatamiz. Timur, chiqma dalaga! Nima to'xtatdi? To'xtatamiz, yana to'xtatamiz videoni. Liqillab yurib. Bola! Nima deymiz, Timur? Obuna bo'linglar, like bosinglar. Давай, like bosamiz, obuna bo'lamiz. Timur gapi to'g'ri. Ey! Shu paytda videoni o'chirib qo'yamiz. Ey, to'xta, videoni o'chirma, to'xtagin. Men ko'rib shu anaqa nimasi versiyani o'zgartir, mana buni aqling ko'rinadi-ku. Xo'sh bolalar, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Xayr. Короче.